Bugun sizlar bilan fasoldan foydali noodatiy salat tayyorlaymiz. 400 gramcha fasol, 2 ta piyoz, 1 ta sabzi va 1 bog' kashnich. Qozonga suvni solib, fasolni solamiz va 40 minut qaynatib olamiz. 40 minutdan keyin o'chirib sovutib qo'yamiz. Sabzini qirg'ichdan chiqazamiz, piyozlarni to'g'rab, kashnichni to'g'rab, 1 cho'mich yog'ni skavorotkaga solib qovurib olamiz. Sabzini ham qovurib bo'lgandan keyin murch va tuz ham esimizdan chiqishi kerak emas. Ularni ham sovuramiz. Qaynatib sovutilgan fasolni ham qozondan suzib olamiz va skоворodkani ochib, uni ustiga to'kamiz va aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan keyin o'sha boyaga olib qo'ygan kashnichimizni ham to'g'rab, aralashtirib, dasturxonga tortiq qilamiz.